To'g'ridan-to'g'ri egalaridan navbatdagi Nexus 3 avtomobili 2018-yilda ishlab chiqarilgan 4-paysi avtomat korobka, bosib o'tgan masofasi probegi 138 ming kilometr. Mashinaga 4-pokoleniya metan gaz o'rnatilgan, texnik holatlari ham yaxshi holatda ekan. 4 ta baloni absolyutni yangi holatda. Salon qismiga keladigan bo'lsak, yaxshi holatdagi salon, chexol bo'ligi bor, Mercedes rul bor ekan, o'zining shtatniy magnitofoni, video registrator o'rnatilgan, signalizatsiya majiklar bor. Ikkita himchiska qo'rsanglar o'zingizlar uchun chiroyli bo'ladi. Kraskasiga keladigan bo'lsak, oldi passajir eshigi silikon bo'yalgan, butunligicha bo'yalgan, parogi toza, krilosi toza. Orqa eshigida raxtan pastida mana shu joyda fitnosi bor. Tepasi toza. Xullas 1,5 ta detal bo'yalgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi $8000. Telefon raqamlarini video opisaniyasida va video kommentariyasida qoldiramiz. Qiziqqan aloqaga chiqinglar, kelinglar, ko'ringlar, baraka qilib olib ketinglar. Mashina faqat naqd pulga sotiladi. Manzil Toshkent shahar.